Ol, o'rtoq, bugun bir maza qilaylik. Dadil dadil yesangchi, og'ayni. O'rtoq, iloji bo'lsa shu ovqatlardan qolganini uyga olsam dotidi. Isrof bo'lmasin deyman-da. Og'ayni, uydan chiqayotganingda hammasini eshitdim. Adasi, uyda hech nima qolmabdi. Tuxum, sariyog' yurib tursin, non ham yo'q. Bilaman, hozir imkoniyatingiz yo'q. Mayli, man chidayman, lekin bolalarimiz uchun bir burda non bo'lsa ham olib oling, iltimos. O'rtoq, mani kechir. Mol dunyoyim bo'lib turib sandan xayrli xabar ololmadim. Bir og'iz menga aytsang bo'lardi-yu. Unaqa dema, do'stim. Qanchadan qancha yordam berding. Farzandli bo'lganimda to'yimgacha o'zing ko'tarding-ku. Hamma narsani chegarasi bor-da. San qanaqa odamsan o'zi? Kimsan o'zi, og'ayni? Qara, san to'yib ovqatlan, uyingga ham olib boramiz, o'rtoq. Osh, shashlik, qozon kaboblardan olib boramiz. Bozorli ham qilib qo'ydim, mashinamda turibdi. Endi bundan buyog'iga man bilan ishlaysan. Endi hech narsadan kam bo'lmaysan, o'rtoq. Va'da beraman. Mol dunyo topmadim-u, lekin dunyolarga alishmaydigan do'st topdim. Boringga shukur. Do'ng o'rtoq, og'ir kunda bilinarkan. Hamma do'st sotdi, shundayam onam yig'larkan.